Xarid olayotganingizda mana shu uchta narsaga e'tibor bering. Maxsus масло ishlatiladi, 15 yil garantiya beramiz. Qiymati 150 dollarlik mana shunaqa premium soat O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatimiz bepul. Assalomu alaykum, mani ismim Asadbek, Woodley World kompaniyasi sotuv bo'limi rahbari bo'laman. Biz 2019 yildan beri 12 ta viloyat bo'yicha xizmat ko'rsatib, 5000 tadan ziyod xarid o'rnatib berdik va umumiy 3000 tadan ziyod mijozlarga xizmat ko'rsatdik. Bu qisqa videoda biz siz bilan o'rnatib bergan xaritalarimizda va mijozlarimiz nimaga aynan shu turdagi xaritalarni va Woodley Worldni tanlaganini qisqacha tushuntirib ko'rsatib beraman. Mana bu ba'zi logistik kompaniya qo'yib bergan xaritalarimiz. Muhitga, xarita dizayniga o'zingiz baho berishingiz mumkin. Ish samaradorligini dispetcher bo'ladimi, updater bo'ladimi, 100% oshirib beradi. Muhitga premium qo'shadi. Undan tashqari yangi kelgan ishchilarni shu xarita orqali o'rgatib, dars bersa bo'ladi. Xarita olayotganingizda mana shu uchta narsaga e'tibor bering. Birinchisi bu materiali. Oddiy arzon xaritalarda oddiy faner bo'ladi. Bu yupqa, ertaga zirapchalar chiqib qoladi, ko'pga yaramaydi, namlikka ham chidamli emas. Bizning premium xarita esa bu Rossiya beryozasidan qilinadi. Qalinroq, sifatliroq bo'ladi, namlikka, suvga deysizmi, sovuqqa deysizmi, hammasiga chidab beradi. Vaqt o'tib zirapchalardan hech nimasi chiqib ketmaydi. Ikkinchidan bu bo'yoqlari. Ya'ni oddiy arzon xaritada oddiy краска ishlatilib, ustidan lak bo'yaladi. Bu esa ertaga ofisingizga qo'yganingizdan keyin sasib ketadi, hid chiqazadi o'zidan, dim bo'lib o'tirib bo'lmaydi. Bizning premium xaritalarda esa масло si ishlatadi, Germaniya mahsuloti, namlikka, suvga, sovuqqa chidamli bo'ladi. Ancha yil davomida xizmat qilib beradi. Undan tashqari bizda garantiya 15 yil. Uchinchi narsa e'tibor berishingiz kerak bo'lgan bu o'rnatish uslubi. Ya'ni arzon xaritalarda bu oddiy bir amallab yopishtiriladi yoki qotiriladi. Yupqa bo'lganligi sababli ertaga remont qilaman, boshqa yerga ko'chiraman desangiz, sinib ketishi katta ehtimol. Bizning premium xarita esa maxsus boltlarda qotiriladi. Bu mustahkam, вид ini chiroyliroq, богатый roq ko'rsatib beradi, yanada 3D effektini kuchliroq qilib beradi. Ko'chaman deysizmi, remont qilaman deysizmi, bemalol yechib olsangiz bo'ladi. Bu hammasi buralib yechiladi bitta bittadan, аккуратный, teshiklar ham katta katta bo'lib qolmaydi, zarari tegmaydi. Undan tashqari, masalan, Toshkentda bo'lsangiz, qiynalish bo'lsa sizda, o'zimizda yechib, boshqa joyga o'rnatib berish xizmatimiz ham bor. Biz Woodley World xaritalariga 15 yil garantiya beramiz. Ya'ni xaritangiz yozuvlari, ranglari o'zgarib o'chib ketsa, yog'och xususiyatlar o'zgarib ketsa, bizda servis bepul, hammasini to'g'irlab, o'zgartirib beramiz. Undan tashqari xaritangizni boshqa joyga ko'chirish niyatingiz bo'lsa, bu narsada ham biz o'zimiz yordam bera olamiz. Bemalol bitta joydan olib, boshqa joyga o'rnatib bera olamiz. Bu hali hammasi emas. Agar siz 2 metrlik yoki undan kattaroq LED chiroqli xarita oladigan bo'lsangiz, qiymati 150 dollarlik mana shunaqa premium soat yoki mana shunaqa premium bayroqchalarni sizga sovg'a qilamiz. Bizning ofisimiz va showroomimiz Toshkentda, Chilonzorda joylashgan. Shu yerda bizning menejerlarimiz butun O'zbekistonga xizmat ko'rsatadi hamda bizda O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatimiz bor. Undan tashqari sizda qiyinchiliklar tug'ilsa o'rnatish bo'yicha, bizda o'rnatib berish xizmatimiz ham bor. Bizda ikkita turdagi xarita bor. Birinchisi bu eko, 1 300 000 so'mdan boshlanadi. Размер iga qarab va hamda LED chiroq bo'lish bo'lmasligiga qarab narxi o'zgaradi. Ikkinchisi bu premium xaritamiz, 1 800 000 so'mdan boshlanadi. Bu xaritamiz ham размер iga qarab, LED chiroq bo'lish bo'lmasligiga qarab narxi o'zgaradi. Undan tashqari bizda Toshkent bo'ylab yetkazib berish va o'rnatib berish xizmatimiz bepul. Faqatgina bizda test rejimi bor, ya'ni bir oy ichida xaritani sifati o'zgarsa, 100% pulingizni qaytarib beramiz. Undan tashqari bizda foizsiz halol nasiya bor, 6 oyga bo'lib to'lashga ola olasiz. Ya'ni xaritani biz hozir qilib beramiz, to'lovni esa keyin amalga oshirasiz. Hamda bizda tender, auksion, birja hamda перечисление orqali to'lov ham amalga oshirsangiz bo'ladi. Agar sizga ham shunaqa premium xaritalar kerak bo'lsa, bizning menejerlarimiz 24:7 sizning xizmatingizda. Undan tashqari birinchi 20 ta mijozlarimizga qiymati 200 dollarlik xizmatlarimiz bepul. Ya'ni buni ichiga yetkazib berish xizmatimiz, доставка xizmatimiz va joyingizga mos dizayn proyektimiz kiradi va boshqa sovg'alar ham bor. Buning uchun siz shu video tagidagi tugmani bosing, ma'lumotlaringizni qoldiring va biz siz bilan tez orada bog'lanamiz.